Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nuriddin Ergashev. Xabaringizlar bo'lsa, yangi yildan oldin jonli efir qilganimizda, ozishlikka oid savol javob qilganimizda bir nechta opalarimiz 30 kilogramdan og'irroq vazn yo'qotgan, ya'ni og'irroq vazndan xalos bo'lgan o'shalarga sovg'a sifatida nagrajdeniya sovg'alarimni jo'nataman degandim. Mana xudo xolasa bugun 23 yanvar kuni nasib qildi. Bundan sal ertachroq ham jo'natishimiz mumkin edi. Orada bayram kirib qoldi, yangi yil, undan keyin anamal sovuq bo'lib qoldi. Ya'ni kuryerlar xizmati ozroq kechikdi. Alhamdulillah yetib keldi. Bugun o'sha sovg'alarni jo'natamiz o'z egalariga. Va yana ko'p kishining xabari bor. Bu kanalimiz ozishlik uchun ochilgan. O'zim ham vaqtida 120 kg og'ir vazn bilan yurganman. To'g'ri ovqatlanishdan foydalanib, to'g'ri ma'lumotlardan foydalanib 120 kg'dan 90 kg'ga tushganman. Ya'ni minus 30 kg'ga ozganman. O'shani 2,5 yildan beri opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz bilan tajribalarimizni bo'lishib, ozishlikka yordam berib kelyapmiz. YouTube'da va Telegram marafonda. Qaysi biri kimga boradi? Buni o'zlari ham bilmaydi. Inshaalloh ularga surpriz bo'ladi. Brasleti borlarga portativ kriyosh moslamasi, brasleti yo'q opa-singillarimizga esa braslet jo'natamiz. Buni hozir qisqacha video obzor qilamiz. Bu demak do'stlar, ro'zg'orda kerak bo'ladi, kichikroq tazikni olib, tog'orani olib, paypoq yoki bo'lmasam faqat bolalar kiyimini yengilroq kiyimlarni yuvishga mo'ljallangan. Buni hozir qisqaroq video roligini ham qo'yib beraman. Bu yerda yuqorida ko'rinayotgan bo'lsa kerak ekraningizda. Bu esa hamma biladi, ya'ni aqlli braslet. Bunda yurgan qadamingizni o'lchaydi, yurak urishini o'lchaydi. Ya'ni sizdagi bo'layotgan faoliyatni bu aniqlab turadi. Mana shularni xudo xolasa o'z egalariga bugun jo'natamiz inshaalloh. Buni qisqacha abzori do'stlar. Demak, mana bu ya'ni zaryadchigi. Mana bu yoqda ko'rib turgan bo'lsangizlar ikkita nuqtasi bor. Bu kontakt. Ya'ni mana bunda qo'yiladi. Mana bu tomoni esa USB adapterga qo'yiladi va zaryad oldirasiz. Xo'p, mana bu esa remishogi. Hozir ya'ni opalarimizga yetib borgandan keyin buni qanaqa ishlatishni bilmay tursa, mana shunda o'rganib olishi mumkin xudo xolasa. Xo'p, bunday qo'yilib. Mana bu sozga taqiladi. Va mana bunday qilib taqiladi mana. Bu uju bo'ldi, foydalanishga tayyor. Mana shunaqa. Zaryadga qo'yish uchun esa mana bu tomonni ozroq tortasiz va chiqarib olganingizdan so'ng zaryadchiga qayerda edi? Zaryadchiga qo'yasiz va buni USB adapterga qo'yasiz, zaryad oladi. Mana shunaqa. Bu esa telefon orqali FitPro degan dastur bor, o'sha FitProga ulanadi, ya'ni xudo xolasa. Bunda yurak urishi, ya'ni stress holati, qon bosimini o'lchash. Endi albatta meditsinskiy emas, plus minus 5 10 ga adashadi albatta, lekin qadamlaringizni juda ham yaxshi sanab beradi, ya'ni ya'ni 100 metrdan 4-5 qadam adashmasa, ravna sanaydigan braslet juda ham yordam beradi qiladigan harakatimizga inshaalloh. Xo'p, mana shularni xudo xolasa o'z egalariga jo'natamiz bugun. YouTube kanalimizga obuna bo'linglar. Ya'ni og'ir vazndan qiynalayotganlar, xohlasanglar marafonimiz davom etyapti, marafonimizga ishtirok etishingiz mumkin. Inshaalloh katta-katta vazn yo'qotsanglar, mana shunaqa chiroyli sovg'alarimizni sizlarga ham yuboramiz inshaalloh. Do'stlar, mana bitta eski ham olib keldik inshaalloh pochtalarda. Xudo xolasa hozir jo'natamiz hammasini. Kanalimizga obuna bo'linglar. Kanalimizni kuzatishda davom etinglar, marafonga qo'shilinglar. Xudo xolasa mana shunaqa chiroyli sovg'alardan sizlar ham ega bo'linglar. BTS'dan ishimiz bitmadi do'stlar. Ular dastavkasi bilan kelisha olmadik. Ya'ni aniq bir joyda aytsangiz, yo'q, ko'p joyga dastavkasi yo'q ekan, juda noqulayliklar tug'dirar ekan. Toshkent viloyatlariga yo'q, ya'ni Chinozda turadigan opa-singillarimiz yoki Yangiyo'lda turadigan opa-singillarimiz Toshkent shahridan, Sergelidan yoki masalan Chilonzor anchinoq joydan olish kerak ekan, bu juda noqulayliklar tug'diradi. O'shaning uchun biz yo'ldan chiqdik. Hozir EMU degan ekspress xizmatiga keldik. Inshaalloh o'sha yerdan ishimiz bitsa kerak, menimcha ko'p o'sha yerdan yuk jo'natganman.
Yada yana urunup görürüm bu anısı. Bazı mesleri görürsün mü? Hoş. Hemen imunu damaziyem durup dikkat biraz. Hep yada gözünü. Hoş tazı. Yıllarımız burası buzuk. Yani şahırımızda yangi kuruluşlar kedi yaptı. Navastroikalar. Şu buzuk buzuk reylerden yürümünüz. Hoş. Kaysi yol bilen bölseyim inşallah. Soğuğumuzda yetkizamız egelerini kolige. İşte bu kolay bölsün, ularge kolay bölsün alışken. Yani yok bir yoku yürümezsin. Yeni hazır emu gökremiz ve maşını bir şeye koyup cönetemiz narsalarını. En kızığı az mesir gittin eskisi tamam. Hoş. Upakovkayım kıldırgandı. Yani BTS'de upakovka kıldı. Atkes kıldım ki şu. Yani dastavka hizmeti yaxşı yemezliği için. Yemin utanlayınız. BTS'de yaxşı nasıl ya? Başını bir alıp koymasak her yada koyuş çayını koyamız var. Hazır. Jonathan'ımız. Do'stlar, agar mustaqil ozishlikka qiynalayotgan bo'lsangiz, ozishlikni nimadan boshlashlikni bilmay turgan bo'lsangiz, 3 oylik marafon ochganman Telegramda. Yer sharining har bir nuqtasidan qatnashish imkoniga egasiz. Rossiyadan, Qozog'istondan, Amerikadan, Koreyadan, xohlagan joyingizdan, Turkiyadan qatnashish imkoniga egasiz. Xo'p, marafonda nimalar bo'ladi? Marafonda men sizga video darsliklar beraman. Video darsliklarni ko'rib bo'lgach, menyu tuz beraman. 3 oy biz bilan birga bo'lasiz. Men o'zim sizni, ya'ni o'rgatib boraman. Nima yeyishingiz kerak, nima yemasligingiz kerak, nima zararli, nima foydali, hammasini ratsionlarini tuzib, sizga qancha kaloriya положено, sizga qancha kaloriya yeyishingiz kerak, o'shalarning hammasini ro'yxatini berib, Play Marketdan kerak bo'ladigan dasturlarni telefoningizga yuklab 3 oy o'zimni kontrolimda ozasiz. Do'stlar, mana shu bugungacha minglab insonlarga ozishlikka yordam berdik. Siz ham komandamizga qo'shiling, bemalol murojaat qiling, mana shu raqamlarga bog'laning biz bilan, ro'yxatdan o'ting, bemalol qatnashing, murojaat qiling, 3 oy biz bilan birga bo'ling. O'zimiz sizga yordam beramiz ozishligingizga. Murojaat qilishingiz mumkin mana shu raqamlarga.